Nechta kill balla? Sana nechta kill qildilaring? Bitta kill qildim, bitta kill. Ey jalab, hali men kill ham qilganim yo'q. Tanki san Erangilni nechta kill tozaladingiz-ku. Erangil tozalab tashladingiz-ku. Ha. Ya, Kill kill qilganim qilmadim yo'q, deb mana qo'yadi. bo'ladimi? Killni mana bo'la qilyapti-da. To'g'rimikan, Abu? Ya bu. Ya kimda qanaqa savol bo'lsa aytaveringlar. Kenzo, siz aldayapsiz. Uni Ovozlari zaybala aslan ekan. ko'pi bo'lgani bilan ko'pi gapirib Nechinchi level? Chinorlarga nima bo'ldi? Nechinchi level? Sabina qochuv sur. Nima? Sabina? Ey, men yig'day. Ismingiz nima edi? Nima? Ish bo'lyapti. Voy, Ikkinchi. jalab. Uningni skay. Haram ilim qo'ldim Nima o'sha. bo'lyapti deganim yo'q. Tavba qildim. Sizlarga maza ya. Kimdirlar bloklab berib qo'ysam, kimdir bloklab qo'ysa, mendan ko'rasizlar sразу. Ular kallani ishlatinglar, ketsa undoq qo'lini tekkizibdimi ekranga yo nimadir qilibdimi? Ha, urush To'rtinchi bu narsani qo'ying, hozir bo'ladi. aytaman. Uchga ketsang yo'q, bu narsani qo'ying, hozir. Nima qiladi? Well done. Voy jalab. Well 301 done. metrdan urdim. Urlaringmi? Ko'rdilaringmi? Voy, to'g'ri. Qachagan smaylini бля. Ruhan azoblab. To'rtinchi bu narsani oling. Ko'rdim. Ko'rdim. Nima dey? Qandaysizlar, tinchmisizlar? Uchoq turibdimi? Uningni sikim. Voy, billing. Qarab qo'ying. Ko'pyaku, брат, ovozingiz. Yo'q, ikkinchi Awesome. qani uningni sikim, qayerga qochdi bu? Thank you. Ikki. Bitta qarab qo'ying. Iltimos turgan qo'ying, брат, iltimos. Ha, olaman, iltimos qilmay, kutmasan. Siz gaplaringizdan ko'p Kim kesib ko'paydi? qo'yaman, брат. Excellent work. Aytingmi, cho'tga? Qancha mana? Hop, sevaman de. Oq meniki laz yo'q. Well Opa, done. menikina laz yo'q. Thank you. Kimni hamma bilmayman. Man seni blokladimmi? Taddilardan ovoz chiqmanglar. Man seni blokladimmi? Ey, ey, Yo zaybal. biror kishiga blokladimmi? Odam qayerda bor? Zaybal, ey, odam qidirib yuribman. Брат, от души lekin yomon fanatizm. Bitta fanatim bo'lsang, bitta mashina topib kelish qani? Oldimga. Mana, keling mana. Mashina tayyor sizga. Yala 170 mingdan onangizga endi 3 ta kill qildim, ey, zaybal. И U, удостоверение. kiramizmi? Tish ketdi, Kiramizmi? ketdi, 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 kiramiz. Конечно, uka, bu event-ku bu. Dadajonni joyi bu. Voy, biling, брат, lekin. Nechtada 9 ta odam bor ekan. Mana shu yerda balans kam narx bu. Jalab, qaytmanglar narx. Ro'ziga beraylik bularni.